Pekin фабричный холодок larimiz keldi. Bilasizlar, eng ходовой тумусный свит lari Nike, Adidas, Uncloud brendi ostida холодок larimiz tez tugab ketuvdi. Xitoy фабричный bo'ladi. Narxi aslida 700 ming sotilgan, 400 ming so'm qilib beramiz. Размер lari 46 размер dan 56 размер gacha 400 ming so'm. 58 размер dan 64 gacha bo'lgan размер larimiz 450 ming so'm. Оранжевый, тумусный, qora delfin свит, endi kiyib turgan parlament свит. Тумусный свит bo'ladi. Uncloudlarimiz ham xuddi shunaqa. Sonlari, расцветка lari juda ham ko'p kelgan. Xohlasanglar, Instar Xitoy фабричный bo'ladi. Ikki xil цвет da, серый, тумусный цвет lari. Uncloud qorasi, hammasi shalvorlar bilan bir xil цвет. Narxi 400 ming so'm. Manzil Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B88 do'kon. Великан размер lari ham bor. Великан размер lari 4 XL dan 8 9 XL gacha bo'ladi. Narxi 450 ming so'm. Тумусный parlament. Eng Adidas ham xuddi shunaqa, qora тумусный eng ходовой свит larni olib kelganmiz. Kutamiz hammani Nodir Judoda.